Assalomu alaykum, yaqinlarimiz sizlarni uzoq yaqindan kuzatib turgan yangi yilning birinchi kuni bilan barchangizni tabriklaymiz. 2026-yil 1-yanvar egalaridan arzon narxda yosh qacharimiz sotib qo'yildi. Xudo xolasa narxlar ham ajoyib. Boshda ma'lumotni berib o'tamiz. Ma'lumotlari bo'ylari 1.10 bemalol keladi. Sog'lom, o'sul-po'sul kasalliklari yo'q. Egalaridan tuyoqlari istagan tuyoq. Sog'lom, buni yosh qachar, boqaman, saqlayman, uyda birini yoza qarab, ertaga qaradim, xudo xolasa buqadan chiqib ketgan qacharimiz. Yuligi do'q, usta do'yib emgan. Yana sizlar hozir yonboshdan orqa tomondan ustidan ko'rinishlarini ko'rsatamiz. Xudo xolasa hozir bu yoqdan orqa tomonni aylanib ko'rsatamiz. Yana orqa tomondan yemasa ichmasa molimiz munnatib samirmaydi. Pisandliga beramiz deydi. Manzilga keladigan bo'lsak, manzil Xorazm viloyati Shovot tumani Cho'qli ogohida. Bemalol telefon qilib bog'lanib kelaverasizlar. Telefon nomerlar 99 dan 549 15 45, 99 dan 549 19 45. Shu nomerlarga bog'lanasizlar. Pastda telefon nomerlarini qo'yaman. Agar xatolashib adashib ketgan bo'lsam, shu nomerlarga bog'lanib aqamiz bilan savdosini qilishlaringiz mumkin. Dastlabki xizmatlarga keladigan bo'lsak, Xorazm bo'ylab yetkazib beramiz, lekin dastlabki xizmatlari o'zlaringiz bo'ynasa, o'zlarimizda mashinalar bor. Bemalol pastdagi nomerlarga bog'laninglar. Shuningdek, yosh qachar izlab birgalar uchun bo'ylari baland, qizil, sog'lom yosh qachar qarab izlab yurganlar uchun egalardan arzon narxda. Xudo xolasa egalardan arzon yana bola sig'irlar chiqdi, xudo xolasa. Bo'ylarına keladigan bo'lsak, bo'ylari 1.30 atrofida, 1.30-1.35, yana orqa tomondan ko'rinishlari yeb ichib, samirib, yemlanib turgan mol. Baktina o'jaklari 6 oylik o'jak, bo'ylari 80 sm, 90 sm chiqadi. 6 oylik. Sog'lom, kasal sog'ib pisandliga beramiz deydi. O'sul-po'sul boshqa umuman uning kasalliklarida muammo qilmasa asla bo'ladi. Egalardan uyda boqilib turgan mollarimiz. Narxlarga keladigan bo'lsak, bu molimizning narxlari mana 15 million 14 million atrofida aytib turibdi. O'jagini 7 million qaytib kelishib beramiz. Ikkisi bir yerda bo'lsa, ikkisini bir yerdan necha so'm deb aytamiz buni? İkisi yana bola ikkisi 19 million bir yerda. Agar ajratib sotadigan bo'lsak, sal. Lekin bu molimiz sog'ilib turgani yo'q. Sutdan chiqqan. Aylanib turibdi. O'jaga maddini sotiladi. O'jagini 7 million qaytib kelishib beramiz. Ikkinchi doğuşum bu. Ha, birinchi doğuş ekan. Birinchi doğuşini qachar o'jagimiz, xudo xolasa. Kimdir agar shuningdek mol qarab birgan bo'lsa, ena bola yoki addinning o'zini o'jaginimi yoki enasini izlab birganlar bo'lsa, bemalol hozir og'amizning nomerlarini so'raymiz. Birgalikda telefon nomerlarini qo'yamiz pastda. Shu nomerlarga bog'lanib savdosini qilishlaringiz mumkin. Egalardan xohlagan narxini so'ranglar, xudo xolasa kelishsanglar, bemalol dastlabki xizmatlarini nechik bo'ladimi? Dastlabki xizmatdan bor. Kelishsak bor. Kelishsak qilaveramiz. Ha, dastlabki xizmatini kelishsanglar. Avval Shovot rayoni bo'yicha. Dastlabki sababga kelishsak hammasi bo'laveradi. Ha, bo'ldi. Ana dastlabki xizmati Shovot rayoni. Qolgan agar Gullan yangi bozor u yoqdan bo'lsa ham kelishsanglar, olib borib beraverasizlar. Mashin bor axir. Bor, mashin bor. Yana 19 million axir ikkisi bir yerda. Ajratib ham sotamiz dedi o'jagini. Pastda 7 million, ana 13 million kelishiladi. Kelishiladi. Agar ikkisi bir yerda bo'lsa 19 million arzonroq bo'ladi. Pastda telefon nomerlarini qo'yamiz. Manzil Xorazm viloyati Shovot tumani Cho'qli qishlog'i, Oyoqi mahalla. Bemalol telefon urib havolashib kelaverasizlar. Telefon nomerlar 99 dan 551 551 56 17. 56 17. Yana telefon nomeri bormi? Boshqa. 97lik 97lik 303 303 82 47. 82 47. 47. Shu nomerlarga bog'lanib bemalol og'amiz bilan savdosini qilishlaringiz mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.